Vatan sarhatlarını himoya qilish har yigitning muqaddas burchidir. Bu muqaddas burchini ado etish chog'ida düşmanga qarshi mardonavor kurashib halok bo'lgan mart o'g'lonlar millat qahramoniga aylanadilar. O'sib kelayotgan avlodga esa ular martlik timsoli sifatida ibrat qilib ko'rsatiladi. Qolaversa ularning oila a'zolariga ham har tomonlama qo'llab-quvvatlanadi. Prezidentimizning vatan himoyasi va el yurtimiz tinchligi yo'lida halok bo'lgan harbiy xizmatchilar va xodimlar oila a'zolarini ijtimoiy qo'llab-quvvatlashni kuchaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni esa bu boradagi ishlarning yanada keng quloch yozishida muhim omil bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Hozirgi lavhamizda shu haqda so'z yuritiladi. Mazkur farmon asosida yurtimizning har bir qarich yerini munosib himoya qilgan va el yurt tinchligi yo'lida halok bo'lgan yoki yaralangan mudofa, ichki ishlar, favqulodda vaziyatlar vazirliklari, Milliy gvardiya, Davlat xavfsizlik xizmati, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Davlat xavfsizlik xizmati, Bojxona qo'mitasi va elektron texnologiyalarni rivojlantirish markazining xodimlari va harbiy xizmatchilarining oila a'zolariga nisbatan joriy yilning 1-apreldan boshlab quyidagi imtiyoz va kafolatlar berilmoqda. 2023 yil 1-martdan boshlab bir yola to'lab beriladigan nafaqa puli miqdori 100 barobardan 150 barobarga oshirildi. Harbiy xizmatchilarning davlat majburiy shaxsiy sug'urtasi doirasida harbiy xizmatchi halok bo'lganda to'lanadigan sug'urta summasi bazaviy hisoblash miqdorining 200 barobari miqdori belgilab berildi. Shuningdek, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, viloyatlar, Toshkent shahar hokimliklariga ular tomonidan belgilangan miqdorlarda mehnatga haq to'lash eng kam haq miqdorining 50%gacha miqdorida oila a'zolariga har oy to'lanadigan nafaqa tayinlash tartibi ham ushbu farmonda o'zini aks etdi. Quvonarlisi mazkur toifaga kiruvchi oila vakillarini ijtimoiy himoya qilishga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Jumladan oilaning mehnatga layoqatsiz har bir a'zosiga belgilangan tartibda pul miqdori hamda uy-joy olish uchun uzoq muddatli imtiyozli ipoteka kreditlari berilmoqda. Xizmatini bajarish vaqtida halok bo'lgan harbiy xizmatchilar, xodimlarning oila a'zolariga, turmush o'rtog'i yoki harbiy xizmatchining qaramog'ida bo'lgan ota-onalarining biriga O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlarining harbiy xizmatchilari beradigan turar joyini ijarasi, ya'ni har oylik pul kompensatsiyasini to'lab berish masalalari ham kiritildi va biz buni alohida ta'kidlamoqchimizki, bugungi kunda Mudofa vazirligi o'z jonini fido qilgan. Vatan sarhatlarimiz, yurtimiz tinchligini, O'zbekistonimiz mustaqillik suvereniteti uchun kurashgan mana shunday oliy janob yigitlarimizni hech qachon unutmaydi. Shuningdek, halok bo'lgan harbiy xizmatchining farzandlari ta'lim olishi uchun imtiyozlar ham joriy qilinmoqda. Qolaversa, ular belgilangan tartibda sog'lomlashtirish oromgohlarida ham bepul davolanishlari mumkin. Jumladan 2023 yilning 1-iyunidan boshlab vatan tinchligi yo'lida vafot etgan mazkur xodimlarning farzandlari bog'chalarga bepul tarzda qabul qilinishi, shuningdek ularning farzandlari uchun oliy ta'lim muassasalariga qo'shimcha kvotalar asosida grant shaklida o'qishga qabul qilinishi belgilandi. Shuning bilan birgalikda ularning ota-onalariga bir yilda 2 marotaba temir yo'l va havo yo'lovchi transportlaridan bepul foydalanish imkoniyatlari ham yaratib berildi. Va mazkur harbiy xizmatchilar va xodimlar xizmat qilgan vazirlik va idoralarga qarashli bo'lgan tibbiyot muassasalarida ularning oila a'zolari va farzandlarini bepul tibbiy ko'rikdan foydalanish imkoniyati ham yaratildi. Vatan himoyasi va el yurtimiz tinchligi yo'lida halok bo'lgan harbiy xizmatchilar va xodimlarning oila a'zolariga ko'rsatilayotgan g'amxo'rlik va ularning doimo e'tiborda bo'lishi bugun ko'pchilikni mamnun etmoqda. Qolaversa, davlat rahbarining bu boradagi ishlarining huquqiy mexanizmini kuchaytirish maqsadida e'lon qilingan ushbu farmoni normalari ona vatanimizning tarix zarvaraqlarida zarhal harflar bilan bitilgan alp o'g'lonlarning oila a'zolari yashayotgan xonadonlarga bir olam quvonch hadya etdi desak mubolag'a bo'lmaydi.